Olimpiada chempioni Kamshibek Konkabayev va Bahodir Jalolovni mag'lub etish imkoniyati bor. Assalomu alaykum, Shumbola to'kanining qaddi baland qadrdon akalari. Akalarim, sizlar uchun bomba yurilik tayyorladim. Shu kichkina mehnatimizni qadrlagan holda shu yurilikimizga bir dona like bosib qo'ying. Hali hanuz kanalimizga obuna bo'lmagansangiz, paytsa bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Ha, aytgancha akalarim, video rolikka like bosish mutlaqo bepul. Qozog'istonlik Olimpiada chempioni Bahodir Jalolov Kamshibek Konkabayev to'qnashuv haqida fikr bildirdi. Qozog'istonlik Olimpiada o'yinlari g'olibi Vasiliy Jirov Parij 2024 Olimpiadasida Kamshibek Konkabayev Bahodir Jalolovni yengish mumkin deb hisoblaydi. Kamshibek Konkabayev Bahodir Jalolovni yengish imkoniyati bor. Agar u to'g'ri fikr yuritsa va jang oldidan Jalolovni vizual tarzda mag'lub qila olsa, bu ishni uddalashi mumkin. Kamshibek Konkabayev g'alabani vizual tarzda tasavvur qiladi va o'ziga ishonadi, dedi Jirov. Shumbola to'kanalining qaddi baland qadrdon akalari, siz qanday fikrdasiz? Ham yurtimiz Bahodir Jalolov yana bir bor Kamshibek Konkabayev bilan to'qnash kelsa, kimda ustuvorlik ko'proq bo'ladi? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun o'ta muhim. Ma'lumot o'rnida eslatib o'tish joizki, boks bo'yicha Parij 2024 Olimpiada o'yinlari 26 iyul kuni start oladi. Hozirda bokschilarimiz katta tarkibda Parijga jo'nab ketishdi. Boks bo'yicha O'zbekiston erkaklar terma jamoasi Fransiyaning Nansi shahrida xalqaro o'quv mashg'ulotlar yig'inini o'tkazadi. Parij 2024 Olimpiadasi oldidan so'nggi tayyorgarlik bosqichini o'tab beradigan yig'in 20 iyulga qadar davom etadi. Yakalarim, qani hamyurtlarimizni qo'llab-quvvatlab kommentariyada olg'a O'zbekiston yoki olg'a Bahodir Jalolov deb yozib qoldiring. Bo'lsa bo'lsin, shu kamga bo'lsin deb shu videorolikimizga bitta moshni like bosib qo'ying. Ha, aytgancha akalarim, Parij 2024 Olimpiadasi o'yinlarini qayerdan jonli efir ko'ramiz deb o'ylanib o'tirgan akalarim, o'ylanishga hojat yo'q. Ekraningizda ko'rib turgan Telegram manzilimizga hozirning o'zida qo'shiling va biz bilan birgalikda Parij 2024 Olimpiadasini jonli efirda bepul mazza qilib tomosha qiling. Aziz va qadrli obunachilarimiz, bo'lganda ham hamyurtlarimizga omad tilagan holda videorolikimizni yakunlasak. Agarda sizga videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, Bahodir Jalolovning zarbasi kabi bitta moshni like bosib qo'ying. Hali hanuz kanalimizga obuna bo'lmagansangiz, paytsa bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Haqiqatan, dar haqiqat hozir match revansh. Bahodirning nigohiga e'tibor qarating. Maksimum nokdaun, minimum nokaut olamiz. Bahodirning qo'lidan keladi. Qolaversa, vaziyat o'zgartirish mumkin. Qolaversa, Bahodirning qo'lida hozir butun boks, o'zbek boks olamidagi o'zgacha holat. Rekord natija qayd etilish arafasida. Aynan Bahodirning xatti-harakatlari va unga yaratgandan omad tilab qolamiz. Dastlabki vaziyatlardagi harakat va Bahodirning dastlabki zarbasi. Yarim final esingizdami? Yarim final Yordaniyalik bokschi bilan to'qnash kelgan edi Konkabayev. Qay tariqa finalga yo'l olganligi. Mayli, endi yarim final qolib ketdi. Yarim final qolib ketdi mana bu jang. Jalolov jab, yana bir jab. O'zi yaqinlashtirmaslikka harakat qilmoqda yaqin masofada Klich va uning mana bunday chap qo'lda yaqin masofadan yuborilgan zarbasi ikkita raqibini og'ir nokautga uchratishga muvaffaq bo'ldi. Mana shu zarbasi evaziga. Tayyorlik. Chodarinasida bu yerda Konkabayev masofani yaqinlashtirishga harakat qiladi. Bu tushunarli holat. Ammo bunday bunga imkon berish kerak emas Jalolov. Ring bo'ylab harakat, u tezkorroq. Mayli, bo'yi baland bo'lgan taqdirda ham u tezroq harakat qila olishi mumkin. Chetida qolib ketmasdan. Chap qo'l mana bunday zarba. Qandaydir aniq yetib borayotgan yo'q, bo'lmasam Kamshibekka ham oson bo'lmaydi. Ana shu holatdan so'ng umuman oson bo'lmaydi. Voy, hozir zarba o'tkazib yubormoqda. Og'ir vaznli bokschilar biroz ehtiyot bo'lish kerak. Konkabayev qanaqa shturmga o'tmoqda. Tezkor harakat qilishi qiyin. Lekin Bahodirda o'sha jab zarbalarini ijrosi butun Osiyo chempionatida o'tkazgan janglarida yaqqol namoyon bo'lgan edi. Hozir Konkabayevga nisbatan bu zarbalarni ishlatilmayotganligining o'ziga xos sababini biroz talqin qilishga urinib ko'raman. Konkabayev bor imkoniyatni ishga solib tezkorroq harakat qilishga urinyapti. Sabab shu. Lekin Bahodirda imkoniyat bo'ladi. Bahodir u darajada ko'p kuch sarflayotganligini ko'rmayapmiz. Biroz qarshilik mavjud, lekin o'ziga xos taktik jarayon hukmronlik qilyapti deb aytmoqchi edim.
masofada ushlash kerak. Kukabayev yaqinlashtirgan holda zaqibga hujum amalga oshirishga bermayapti. Hozir zarba o'tkazib yubordi. Darhol javob qaytarildi. Oh, mana bu aperkut. Ah! Oh, juda yaxshi hozir yo'l aka yana. Qozog'istonlik Qamishbek hujumga otlangan bir paytda qisqa masofadan yo'naltirilgan qarama-qarshi zarbaga duch kelyapti. Ammo yana bosimni kuchaytirayotgandek birinchi raund. Yakuniga yetib bormoqda va tugadi. Ikkinchi raund. Osiyo chempionati 91 kilogramdan yuqori bo'lgan vazn toifasi. O'zbekistondan Bahodir Jalolov, Qozog'istondan Qamshibek Kunkabayev. Yaxshi hozir. Bahodirning yo'ldagan zarbasi biroz sirpanib ketdi qo'lqop, lekin bu ochko taqdim qiladigan zarba. Jab. Ah. Yaqin masofa Bahodirning masofasi emas mana bu jangda. Imkon qadar raqibini o'rta va olis masofada ushlab turishga harakat qilish kerak. Bahodir bosh bilan xavfli harakat qildi hozir. Yaxshi, mana bu jab. Yana bir zarba. Klinchdan chiqish qoldi. Yana. Sezda bu zarbani. Qozog'istonlik bokschi. Ehtiyot bo'lish kerak. Mana bu vaziyatlarda bir joyda turib qolmoqda. Yaqin masofa. Qozog'istonlik bokschi qulay masofa bu. Qozog'istonlik hayajonli jang, ha. Bu yerda Qamshibek bir xil variantda harakat qilyapti. Ya'ni Bahodirni chap tomonidan asosiy zarbaga yo'naltirilayotgan harakatni namoyish etayotgan edi. Hozir adashmasam Rustam Saidov aynan mana shu zarbalarga blok qo'yishni eslatib turibdi. Shu sababli ham Kunkabayevning so'nggi yo'llagan zarbalari aniq etib bo'lmadi. Yaxshi. Hozir kutib oldi. Oldi qo'lda. Bahodir raqibi otilishini poylamoqda. Mana menimcha to'g'ri harakat. Himoyani esdan chiqarmagan holda raqib otilib kelayotganda cheplarni kutib olish. Mana bunday zarbalar bilan yana bittasi kerak. So'nggi daqiqa ikkinchi raundda. Yaxshi kutib oldi. Yana bir zarba. Yana bitta aniq zarba. Kunkabayev ogohlantirish oldi. Ikkilik zarbasi. Yana mana shu zarbani ulashga harakat qildi, lekin birinchisidan ko'ra ikkinchisi aniq. Birinchisi aniq chiqqan edi. Masofada ishlash kerak. Bahodir baribir hozir bitta zarba yo'llaydi. Bu raundda bo'lmasa keyingi raundda. Mana o'sha. Ammo o'zi ham o'tkazib yuboryapti. Yana bir urinish kerak. So'nggi soniyalar klinchda va juda yaxshi. Oh, qanday jang ya, Eldor aka, qanday jang. Og'ir vaznlarning og'ir jangi bo'lyapti. Undagi ko'rsatmalar berishdi hozir unga. Va 3-chi raund. Qozog'istonlik bokschi juda ham toliqda, endi to'g'ri Bahodirda ham kuch anchagina kam qolmoqda. Ko'p klinch holatlari, klinchdan chiqqan vaziyatda Qamshibek hozir zarba bilan chiqishga muvaffaq bo'la oldi. Harakat qilish kerak. Hech bo'lmasa mana shunday o'zining uslubidagi jab zarbalari va hozir nihoyat aniq yo'llangan kuchli zarbani ko'rdik. Aynan mana shu zarba haqida aytib o'tgan edim. Yana bitta. Vaqt yetarli. 2 daqiqa atrofida vaqt bor. Aperkot zarbasi. Juda ham yaxshi. Yana zarba. Yo'llash kerak.
ajoyib tarzda mana bunisi kerak edi. Qozog'istonlik bokschining holati yaxshi emas. Shu sababli ham osilishda davom etmoqda. Balkim hisob ochilgan ochilish kerak bo'lgandir. Bahodir yana bitta shunday holat. Yaxshi. Chap berib qoldimi? U ham klinchga kirish kerak. 1.5 daqiqa, 1.5 daqiqa. Eng og'ir vazn toifasidagi Osiyo chempionatining hal qiluvchi so'nggi jangi. Bahodir yana bitta aniq zarba, to'g'ridan yo'naltirilgan zarba. Chep, chep. Bahodir chap qo'ldagi zarba. Kerak bu zarba, yaxshi. Hozir aynan Kunkabayevning o'zi klinchga kirishga majbur bo'ldi. 46 soniya vaqt bor. So'nggi Bahodir harakat qilib olish kerak. Klinch holatlari referi jiddiy ravishda ogohlantiradigan vaqt yetib kelgandek emasmikan Sardor? Yaxshi, ajoyib harakat degan afsuski o'zi ham zarba o'tkazib yuboryapti. Zarbalar almashinuvi 28 soniya. Tezlashish oxirgi imkoniyatda ehtiyot bo'lish kerak. Juda yaxshi. Bitta aniq zarbaga ikkita aniq zarba bilan javob qaytaryapti. Har qalay orta qolib ketayotgani yo'q. 15 soniya Bahodir, 10 soniya deyarli. Qanday hayajonli jangga mana shunday o'tmoqda. So'nggi final qarama qarshiligiga 10 soniya Jalolov hujumga o'tmoqda. Yana bir zarba berishga muvaffaq bo'ldi. Yana bir zarba, yana zarba, yana zarba. Bo'ldi. Og'ir jang bo'ldi, lekin muvaffaqiyatli bo'ldi deb hisoblaymiz. Asoslari yetarli. Asoslari yetarli. Bahodir Jalolovga ham minnatdorchilik bildiramiz. Qolgan bokschilarimizga bildirganimiz singari ajoyib jang o'tkazishga muvaffaq bo'la oldi. Bor kuchini berdi, bor kuchini berdi mana shu jangga. Hakamlarning qarorini kutib qolamiz. Kamida 4-1. Diqqat do'stlar. The winner and Asian champion plus 91 kilogram weight category by split decision 4-0. In the red corner, representing Uzbekistan. Qadrli boks muxlislari, O'zbekiston terma jamoasi bokschilari Osiyo chempionati tarixlarida rekord natijani qayd etishga muvaffaq bo'ldi. Belgilangan 100%lik natijani 99.9% darajasida bajarib, Osiyo rekordini yangilaydigan terma jamoa sifatida tarixga kirdi.